Manitella daraxti yeryüzdagi eng zaharli daraxt sanaladi. Bu daraxt haqida tarixiy bitiklarda ilk bora 1553-yil Pedro Cisi de Leonning Peru qaydnomalari asarida tilga olinadi. Mazkur daraxt zahri Ispan Kongozining zahri bilan bir xil, ya'ni zahar qonga tushgandan keyin sizda 11 soat vaqt bo'ladi o'zingizni saqlash uchun. Manitella daraxti o'zidan juda yoqimsiz hid tarqatadi. Zahri daraxt po'stlog'idan ajralib chiqadigan somon suyuqligida bo'lib, tarkibi Ispan Kongozi zahri bilan bir xil desa ham bo'ladi. Pedro Cisi de Leon daraxt haqida shunday deb yozadi. Yonimizdagi hamrohimiz bilan kaltakesakka o'xshash, lekin kattaroq jonivorni ko'rdik. Uni izidan shoshib yugura boshladik. Oradan ko'p vaqt o'tmasdan hamrohim ag'darilib tushdi. Uni hushiga keltirish uchun juda ko'p harakat qildik. Bo'lmadi. Baxtimizga shu yerlik bir kishi uni daraxt suyuqligidan zaharlanganini aytdi va chodiriga olib ketdi. Chodirda uni qo'lidan kesib qon chiqarishibdi. Buni biz keyin bildik. Hamrohim David 2 kundan keyin safimizga qaytdi, ammo hali ham tuzalmagani bilinib turardi. U holsizlanib, yoxida esa hushidan ketib qolardi. Manitella daraxti bugungi kunda Peruda, Amerika Qo'shma Shtatlarining Kaliforniya shtatida va yana shunga o'xshash o'nlab hududlarda mavjud bo'lib, u o'sadigan hududlarga kiraverishda ogohlantiruvchi yozuvlar yozilgan taxtachalar ilib qo'yilgan. Ayrimlarida esa mazkur daraxt o'sadigan joylar simlar bilan o'ralib, atrofdagilar salomatligi kafolatlangan.